salom muxlislar ushbu videoda dunyodagi eng chiroyli ko'chalar keltirilgan birinchi Tetsugaku tetsugako no nomichi yaponiyaning Kyoto shahrida joylashgan ushbu ko'chaning uzunligi 2 kilometrga teng va olcha daraxtining betakror husni hamda muattar ifora bilan xushingizni oladi ko'cha chetida suv kanali joylashgan bo'lib u UNESCO meroslar ro'yxatiga kiritilgan ginkaku zi ibodatxonasi tomon olib boradi ikkinchi shamples ko'chasi ushbu tor ko'chaning ikki yonida o'n to'rtinchi asrda qurilgan qadimiy imoratlar qad rostlagan angliyaning york shahrida joylashgan mazkur ko'cha sizni o'z tarixiy binolari va takrorlanmas muhiti bilan rom qiladi uchinchi shteyner ko'chasi sizni ishontirib aytishimiz mumkinki bu ko'chani ko'p bor ko'rgansiz sababi aynan shu yerda mashhur Mrs. Doubtfire filmi suratga olingan san fransiskoda joylashgan mazkur ko'chada alamo maydoni yaqinidagi ko'plab uylarni kuzatasiz va aynan shu manzara butun dunyo sayyohlarini o'ziga jalb qiladi viktorian va edvardian uslubida qurilgan chiroyli uylar pastel tusdagi ranglarda bo'yalgan va kishida hayrat hissini uyg'otadi to'rtinchi kollejia de las flores ko'chasi qulay va shinam bo'lgan mazkur ko'cha kardoba shahrining markazida joylashgan mazkur mitti ko'chada ikki kishining birdaniga yurib o'tishi qiyin ammo uning qordek oppoq devorlari va gullar manzarasi ko'chaning ertaklardagi kabi go'zal ko'rinishiga imkon yaratadi mazkur ispan ko'chasi shunchalar ajoyibki bu yerga takror va takror qaytgingiz keladi beshinchi kaminito turli ranglar bilan bo'yalgan mazkur ko'cha argentinaning la boka tumanida joylashgan bo'lib o'zida o'n to'qqizinchi asr tarixining bir qismini mujassamlashtirgan yevropalik immigrantlar bu yerga italiyaning genuya shahridan ko'chib kelishgan va kam daromad tufayli uy qurish borasida qiyinchiliklarga duch kelishgan uylarning qurilishida gofre shaklidagi metal bo'laklardan foydalanib ularni qo'l ostidan topilgan turli rangdagi bo'yoqlar bilan qoplab chiqishgan va bir rangdagi bo'yoq tugagan paytda ikkinchi rangga o'tib boraverishgan oltinchi lombard stret san fransiskoda joylashgan lombard street shaharning eng gavjum ko'chalaridan biri sayyohlar bu yerga haydovchilarning ko'cha burilishlaridan qanday o'tib olishlarini kuzatish uchun ham tashrif buyurishadi bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilda qurib bitirilgan ko'cha mashinalar harakatini aylana burilishlar orqali sekinlashtirish uchun shu tarzda loyihalashtirilgan bu yerda soatiga 5 mil tezlikda harakatlanish uchun ruxsat beriladi yettinchi al hassan onsar marokashning shavin shahrida joylashgan al hassan onsar ko'chasi ko'k rangda ekanligi bilan tong taratgan 1471 yilda qurilgan ko'cha bir vaqtlar ispaniyalik immigrantlar tomonidan qal'a sifatida foydalanilgan bu yerga yillar davomida kelgan yahudiylar esa o'zlari bilan birga devorlarning ko'k rangda bo'lishi yaratganning kuchi haqida eslatib turadi degan fikrni olib kelishgan shunday ekan marokashga yo'lingiz tushsa bu ko'chani sayr qilmasdan ketmang 8 siekos vi jerez de la frontera ko'chasi ispaniyaning Jerez de la frontera ko'chasi o'zining bebaho vinolari bilan mashhur bu yerda uzun daraxtlar bilan qoplangan devorlarni ko'rishingiz mumkin 9-qiy Street, chongrong alley xitoyning UNESCO meroslar ro'yxatiga kiritilgan ming yillik tarixga ega lisan shahridagi kanalli yo'llar bilan mashhur bo'lgan ko'cha bo'ylab sayr qilar ekansiz bir biridan ajoyib ko'prikchalarga duch kelasiz ko'chadagi sokin muhit kishi ruhiyatini tinchlantiradi o'ninchi Cherry Blossom avenue Cherry Blossom avenue ko'chasida bahor faslida 2-3 hafta mobaynida gulli arka hosil bo'ladi bon shahridagi ushbu ko'cha sevishganlar sayyohlar va suratkashlarning sevimli makonlaridandir 11 birinchi bregaga xruat shimoliy irlandiyada joylashgan bregaga xruat ko'chasi 18 asrdan buyon qayin daraxtlari yo'lagi sifatida mashhur o'n ikkinchi yelisey maydoni parijning yelisey maydoni dunyodagi eng mashhur ko'cha nomiga davogarlik qilsa arziydi betakror daraxtlar ajoyib muhit va tarixiy imoratlar sizni haqiqiy parij bilan tanishtiradi o'n uchinchi brover skratch ko'chasi amsterdamning qayiqlar bilan to'lib toshgan kanallari hamisha sayyohlarni o'ziga jalb qilib kelgan brover skratch ko'chasi temir yo'l vokzalidan sakkiz metr uzoqlikda joylashgan bo'lib gollandiyaning eng chiroyli prospekti sanaladi 14 to'rtinchi soyabonlar ko'chasi Umbrella sky project loyihasi 2011 yilda portugaliyaning san'at festivali doirasida boshlangan edi bu yerda yoz fasli juda issiq bo'ladi va yuqorida yo'lovchilarga soya hamda salqin baxsh etadigan quyosh nurlaridan himoyalovchi soyabonlar qatlami hosil qilingan o'n beshinchi eski arbat rossiyaning eski arbat ko'chasi o'z tarixi bilan ko'pchilikni rom etgan mazkur ko'chada tolstoy chexov pushkin gogol kabi adabiyot namoyandalari istiqomat qilganlar